Yaxshiyam bo'lsam, ham do'stu yorsan. Ha, bo'ldimi, olib ketavering mashinani. E, nimaga? Ha, xotiningiz kontent olaman deb arendaga olib turadi. Maniki bu. A? Qani, ol, bola. Reklamaga olganman buni, istoriyaga qo'yib oling, keyin yeysizlar. O'rtoqjonlar, jonkalar, hozir qaynona somsani qaynoqona somsalaridan yedik. Rosa zo'r ekan, sizlarga ham tavsiya qilaman. Rosa zo'r ekan. Maza qilib tomosha qildik. Manam shu dam isitu, isitu, isitu. Men gapiraman. Men qornim og'ridi, hozir kelaman. Oyijon, siz bilan anavi trendni olaylik. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Kelin, qanaqa trend u? Mana, man boshlab beraman, oyijon. Aslida sizni istarangiz issiqqina deyman-ku, lekin ilonga o'xshataman. Ha? Muhokama qilmaymiz. Boshlang. Man ham sizni boshida yoqtirmaganman, o'g'lim yaxshi ko'rgani uchun olib berganman. Voy. Muhokama qilmaymiz. Oyijon, siz rosa yaxshi ko'raman deyman-ku, aslida ko'rarga umuman ko'zim yo'q. Nima? Muhokama qilmaymiz. Endi muhokama qilamiz. Bu yaqinda oyimni tug'ilgan kunlarini nima sovg'a qilsam bo'larkin, a? Voy, namuncha siqilasiz? A, o'zi bittagina oyingiz bo'lsa. Sizda nechta? Ikkitami? Ikkitami? E, bo'ldi, jonga tegding. Xayolingda shu faqat bitta Instagram. Dadasi, gapingiz to'g'ri. Telegram kanalim bilan YouTube'imni ham yurgizdirishim kerak, a? Sevgingni menga ayt.